Sizlarda ham shunaqa bo'ladimi? Har kun bir xil ish zerikarli, a? Har kuni ko'cha hovli bir mollarga qara, dalaga chiq. Ba'zan zerikib ketadi odam bir xil ishdan. Men bu kayfiyat, bu xarakterim bilan bir aliginda ishlashim kerak edi. Mayli. Ertalabdan bo'ladi-ku. Bunchalar zo'rsam bor-ku. O'shanaqa yo bo'lmasa sayohatdagi gidlar bilan ishlasam bo'lardi deb o'ylayman-da. Yangiliklar va yanada yangiliklarni yaxshi ko'raman. Qishloqda tug'ilganimga qaramasdan nimagadir shahar hayotini yaxshi ko'raman shekilli. Ma'lum, har kuni bir xil ish jonimga tegdi, to'g'risi. Hozirda reklamalarim olganim yo'q, shunga shekilli kayfiyatim yo'q. Umuman qandaydir kunlar zerikarliga o'xshaydi nazarimda. Menga o'xshagan kunda bir xil ish qiladigan zerikkanlar bo'lsa, bemalol yozib qoldirishlaring mumkin. Men bemalol sizlarni o'qiyman. Yozib qoldirishlaring mumkin fikrlaringni o'qiyman. Nimaga rahmat.